أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم hürmetli ve aziz vahadaşlar mana bugün sizler bilen İrfan kürsatı arkayla uçraşıp durumuz, bugünkü sohbetimiz ailede ferzent terbiyesi. Barchamizga malum ki ailede ferzent insan hayatının mazmunu ve insan nesli nesabinin devamçısı buladı. Elbette ferzent uşa ailenin bir üzülmez bir zanciridir. Elbette ailede dünyaya kegen her bir ferzent uşa gelecekte yurtimizga, halkimizga bir faydası tegadigan ya ki ota onasiga bir mehir muhabbetli bo'ladigan farzandlar bo'lishlikda albatta her bir ota ona xohlaydi. Mana Alloh taolo o'zining kalomi Qur'oni Karimda aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va laqad karramna bani adama." Biz odam farzandlarini aziz va mukarram qilib yaratdik deydi. Ya'ni o'sha Alloh taolo yaratgan barcha mahluqotlar orasida odam farzandlarini aziz va mukarram qilib qo'ydi. Va albatta bu inson yashash davomida oila quradi. O'sha oila qurish yashash davomida albatta o'sha o'zidan zurriyatlar qoldiradi, farzandlar qoldiradi. O'sha farzandni har bir ota-ona xohlaydiki, o'sha bir namunali, ilmli, aqlli kelajakda o'sha foydasi tegadigan farzandlar bo'lishligini albatta har bir inson, har bir ota-ona xohlaydi. Oysha onamiz radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladiki, farzandlaringizga munosib onani ixtiyor qilinglar deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Insoniyatning ko'payishi, naslining bardavomligi qiyomatgacha davom etadigan ilohiy iroda va muhim jarayondir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilarki, nikohlaninglar, ko'payasizlar va qiyomat kunida o'tgan ummatlarga nisbatan ummatlarimning ko'pligidan men faxrlanaman dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Biroq ota-onaning vazifasi farzandini dunyoga keltiribgina qolmasdan, ya'ni dunyoga keltirishdan iborat emas, balki ular o'z farzandlarini aqlli, esli, xushli, jismonan sog'lom qilib, ya'ni o'sha yetishtirishlikka ham mas'uldir. Qohida biz aytib qolamizki, o'sha oilada ota o'sha nafaqa uchun, oilaning moddiy ahvoli uchun ko'chaga chiqadi, ko'chada yuradi deymiz. Asosan o'sha farzandlarga oilada onaning tarbiyasi ko'proq muhim deymiz. Yo'q, aslida ota ham o'sha o'zining yaxshi tomonlari bilan, ijobiy tomonlari bilan farzandga o'rnak bo'lar ekan. Ya'ni bir xalqimizda bir gap borki, qush uyasida ko'rganini qiladi degan. Albatta o'sha oila bir odobli bo'lsa, bir chiroyli bo'lsa, o'sha oilada yaxshi so'zlar, yaxshi gaplar, yaxshi ishlar qilinadigan bo'lsa, albatta o'sha oiladan yetishib chiqqan farzand ham, ya'ni kelajakda bir yaxshi farzandlar bo'lishligi, yurtimizga va xalqimizga o'sha foydasi tegadigan farzandlar bo'lishligi, birodarlar, shak shubhasizdir. Biz bilamizki, ya'ni yaxshi farzand, solih farzand u osmondan tushmaydi. Balki o'sha yaxshi bir odob axloqni bilgan oilada voyaga yetadi. Albatta, ya'ni o'sha yaxshi farzandni biz tarbiyalashligimiz uchun avvalambor uni o'sha tug'ilmasidan oldin unga e'tibor qaratishlik. O'sha tug'ilmasidan oldin uni tarbiya qilishligimiz shart va zarur bo'lar ekan. Chunki o'sha homilador vaqtida, onaning homilador vaqtida o'sha onaga yaxshi munosabatda bo'lishlik, yaxshi gaplardan gapirishlik, halol luqmalardan yedirishlik va o'sha Alloh taoloning amrlarini bajarib, albatta ibodatlarida qoyim turishlik va albatta yaxshi duolarni qilishligimiz shart va zarur bo'lar ekan. Ya'ni albatta bu narsa zamonaviy tibbiyotimizda ham isbotlanganki, o'sha homilador ayol o'sha homila vaqtida qanday kayfiyatda bo'lsa,
Yani o'sha undan tug'iladigan farzand ham ana shunday bir yaxshi solih inson bo'lib yetishligi. Donishmandlardan aytadiki, farzandning qalbi, ya'ni bolaning qalbi misoli bir oq qog'ozga o'xshaydi. O'sha oq qog'ozga siz nimanika yozsangiz, o'sha oq qog'ozga ana shu narsalar yoziladi. Biz harakat qilaylikki, o'sha yozadigan qog'ozimizga faqat yaxshiliklarni, faqat o'sha mehr-muruvvatni, ya'ni odamlarga yaxshilik qilishliklarimizni biz yozadigan bo'lsak, kelajakda ya'ni o'sha oiladan yaxshi farzandlar dunyoga keladi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis var ki, Bismillahirrahmanirrahim, küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun en ra'iyyetihi, yani her bir ingiz terbiyeçsiz ve her bir terbiyeçi kul astıdarlarga cevabgardır. Yani mana uşa er kişilerimiz, yani uşa ailede avalan bar u başlık, avalan bar uşa nazaret kılıcı, avalan bar uşa ibratını, yani ailede asasen asosiy tarbiyani farzand otadan oladi. Muhammad ibn Muhammad Jomi aytadiki, albatta farzandning ota-ona oldida bir nechta haqlari bor dedi. Ya'ni o'sha haqlar birinchi o'sha farzand dunyoga kelganidan keyin o'sha farzandga bir yaxshi, chiroyli bir ism qo'yishlik va keyingisi uni o'qimishlik qilishlik. Uchinchisi esa o'sha hayotga yo'llashlik, ya'ni yaxshi yomonlarni o'rgatib, ya'ni oila qurib, ya'ni kelajakda bir yaxshi inson bo'lib yetishishligi ekan. Unga albatta ota-ona ilmu ma'rifatdan, ya'ni o'rgatsin. Ota-ona farzandini hamisha halol ovqat bilan boqsin. Ana shundagina o'sha bizi farzandlarimiz bir yaxshi bir farzandlar bo'lib yetishishligiga albatta shak shubha yo'qdir. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytdilar ki, bir kuni o'sha bolalar bilan o'ynab turganimda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam meni oldilarimga keldida meni bir yumushga jo'natdi dedilar. Shunda men o'sha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni o'sha yumushlari uchun ketdimda uyga kech qoldim. Shunda uyga kechikib borganimda onam so'radiki, nima uchun kech qolding deb so'radilar. Shunda men aytdimki, ona, onajon, men payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam menga bir yumush buyurgandi. O'sha yumushni bajarish uchun ketib sizi oldingizga kech qoldim, dedi Anas radhiyallohu anhu. Shunda onasi aytdiki, nima yumush uchun yubordi seni deganida men aytdimki, bu sir dedim. Shunda onam aytdiki, Allohning rasulining sirini aytma dedilar. Alloh taolo barchalarimizni o'zining to'g'ri yo'lidan adashtirmasin. Farzandlarimiz kelajakda ota-onasiga mehrli, oqibatli, yurtiga, vataniga, xalqiga sadoqatli farzandlar bo'lishligini Parvardigorimning o'zi nasib qilsin. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.